Men unaqa ja xo'roz emasman. Bir xillarni kaptar qiynab ushlaydi, bir xilli o'zi bilinadi kaptar ozmasligida. Mana men ani xo'roz ozmasman, lekin sal-sal qiziqaman. Nimaki ko'p o'rtoqlarim xo'rozga ishqibozlar ko'pda, o'shanga mana shu narsaga ham ozgina video olib u bu qilib turamiz-da. Salla degani mana bunaqa qilib bir balolar qilib ushlolmayman deyman. O'zi ani qiziqmagan odamchi o'zi bilinadi-da, ushlolmaydi-ku. Jonivor qaranglar. Kaptarni ushlab olaman deyman. Buna qanotlarini ochib chiroyli ekan lekin. Ko'z tegmasin uka. Sotilmaydi bu. Ha, sotiladi aka. Puli to'g'ri kelsa sotilar ekan. To'g'ri kelsa sotiladi. Lekin men video qo'yyapman, mana shu xo'rozlarni qo'ysam, bittada sotilib ketyapti. Boru ishqibozlar ko'p ekanda, ya'ni kaptarozlarning ichida ham xo'rozga ishqibozlar bari bo'ladi-da. Bo'ladi. Kuchukga ishqiboz, bedanaga ishqiboz, otga ishqiboz. Shunaqa. Mana fevralning oxirida chiqqan jo'jalar bular. Mart boshlarida chiqqan jo'jalar. Rangi qaranglar. Ranglari. Qaysiligini bular праздной, u yoqdan kelganmi yo'q? Buni ota-onalari привозной. Ha, bular shu yerda chiqqan. Bular shu yerda chiqqan aka. Mana bularni qara. Hamtala ekani, bular Bular uch parka hamtala. ekan. Bundan kichkina partiyalari ham bor. Sotiladiganlari bormi? Bor, sotiladiganlari. Sotiladiganlarni alohida ko'rsatamiz. Telefon nomerini yozib qo'yaman, o'zing sekin gaplashib nima qilaverasan. Mana mana shular sotilar ekanda. Bu necha oylik bular? Bular har xil aka. Kechki bo'ladi bular. Mana ishqiboz bo'lsanglar, men nomerini yozib qo'yaman, doston o'zing gaplashaverasan, ukam. Kattalari ham bor, buni ham bor. Mana bardoviylari bor ekan, zo'r-zo'r ranglar.